Lekin odamlaringiz ukam orqali tahdid qilib. Men xabarim yo'q. Bekor qursan deb urushib berdim. Ha, sirlarimni aytib qo'ymasin deb qo'rqdingizmi? Yo'g'e, nimalar deyapsan? Axir menga qarashli hududda yashaydigan odam 2 kundan beri yo'q. Tugunachang yaxshimisan? Menga qara, men o'ylab ko'rdim. Faqatgina bitta shartim bor. Lekin uylarga bormayman. Bu boshqa gap. Endi bu rasmni boshqa vaziyatga asrab qo'yaman. Dur. Sabriya. Albatta, senga gapiribman, boyvachcha.